Kerak bo'lsa olgin edi jonimni. Menga bergan va'dang yolg'onmidi ay? Nega qaytarasan sovchilarimni? Ammo bolang meni satang deganmish. Uchak uyda birov haqqin yarmish. Hatto chumoliga bermayman ozor. Eshit senga aytar dil so'zlarim bor. Aytdi-da, ichida hasrati kulib aytdi-da. Otasi bir yonda, onasi kulib. Qizim o'g'lingiz bilan hazillashganda. Sovchi bo'lib borish hazil bo'ldimi? Onam ota-onangga kulgi bo'ldimi? Zor qilar bir kuni onam to'kkan yosh. Gaplashamiz hali omon bo'lsa bor. Qarashimga bir kun zor qilamanda, meni qadrim bilmay yurganing uchun sendan go'zal qizni yor qilamanda. Senga o'xshaganlardan or qilamanda, qarashimga bir kun zor qilamanda, meni qadrim bilmay yurganing uchun sendan go'zal qizni yor qilamanda. Seblari tillodan kelinni ko'ring. To'yimni eshitib hanuz kularmish. Qizi 30 dan o'tdi hali tanlarmish. Senga o'xshaganlardan or qilamanda, qarashimga bir kun zor qilamanda, meni qadrim bilmay yurganing uchun.